Xabaringiz bor, bu yildan boshlab narxoz, moliya, soliq institutlari o'rnida bitta institut bo'ldi. Bu degani ushbu sohaga bo'lgan konkurensiyani ham kuchayib ketib qoldi. Endi shu bitta institut bitirganlar ham soliqqa ishga kira oladi, ham bankda ishla oladi, ham moliya sohasida ishla oladi. Endi tasavvur qiling, sizga o'xshagan bir 1000 ta odam bitiryapti. Bankka bordingiz, siz bilan birga bir 20 tasi bor birga. Конечно, o'zini ustida ishlamagan, biron bir ustunligiga ega bo'lmagan shaxslar, конечно, qolib ketadi. Ular uchun keyin o'sha gapda diplom qadri yo'q ekan, u ekan, bu ekan. Men doim aytaman, diplom muhim narsa bu. Va diplomning muhimligini isboti hozirgi gaplar. Agar siz o'zingiz ishlasangiz, misol uchun bitta misol aytaman sizga. PhD, ya'ni bakalavr bitirgan, magistr bitirgan, doktorantura bitirganlar, xususiy oliy yoki ishga kirganlarni men bilaman. 25 million olyapti bir stavkaga. 20 million, 25 million olyapti. Uni til sertifikati bor, qo'shimcha oyligi bor.